Efir tayyormi? Hasan aka. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Infactor Practicum tadbirining 46-chi navbatdagi sonini 2-chi qismiga xush kelibsizlar. Bugungi tadbirimiz logodan brendgacha deb nomlanadi. YouTube'da ko'rib turganlar uchun eslatma qaytarish sifatida eslatyapmiz. Mavzuni Hasan aka o'zlari shaxsan olib boryaptilar. Hozir manda coffee breakda kelib oldimga Husan aka, men bu executive formatingizlar bo'yicha faqat borganlarmi yo biz ham borsak bo'ladimi deb so'raganlar bo'ldi. O'shaning uchun alohida birga bir etganimizcha ma'lumot bera oldimmi? Yana qolganlar ham so'raganligiga qaytarish bo'ladi. Programma ochiqmi desa, ochiq. Faqat eslatma tariqasida 2-3 ta talablarini, shartlarini eslatsak yaxshi bo'lardi. Men qisqacha nimada aytaman, endi bu ham hali aytdik-ku, baraka. Bo'lgandek, Infactor loyiha kabinetda o'tirib idea emasdi, bozorning ehtiyojiga qarab, ha, buni ham qilishimiz kerak ekan, buni ham qilishimiz kerak ekan, buni ham qilishimiz kerak ekan deydigan o'ziga yarasha bir kichkina-kichkina loyihalar tug'ilyapti, masalan, vaqtimizni keyin prioritetini shunga qarab bo'lishga harakat qilyapmiz. O'zi Infactor intervyu formatidan boshlangan edi. Toshkent telekanalida, YouTube'da qilardik. Mana hozir Infactor webinar formati bo'lyapti. Har shanba kuni, har yakshanba kuni endi biznesini boshlayotganlar uchun Infactor generation format. Mana har juma kuni Infactor praktikum. Mana ana unda talabiylarga binoan Infactor executive chet elga safar formatini bismillah deb boshlagan edik. Tavakkal qilib bir 20 ta do'stlarimizni, o'zi 45 ta inson yozilgan edi, 20 kishini ajratib 5 ta speaker, yana bir 5 ta shogirdlarimiz birga bordik. Xudo xolisi borganlar xursand, baraka topdik, ketkizgan vaqtimizga ham, pulimizga ham rozimiz deyishdi. Men hozir bu bo'yicha qisqacha nima qilaman? Shunga o'xshagan loyihalarimiz borgan sari ko'payapti. Bu ham mana biznesi ketma-ketligida. Infactor consultingga ehtiyoj paydo bo'ldi. Uni ham nima qilib ko'rdik, keyin mana Infactorda MyStart deydigan format ketdi. Kecha har chorshanba Infactor Education, ya'ni Umid aka chet elda grant yutmoqchi bo'lgan yoshlarga, boshqalarga. Bular mutlaqo bir 10 ta proyektimizdan 7-tasi, 8-tasi bepul, xolis efir uchun qilinadi. Bitta ikkitasi mana praktikum yoki mana executive yoki shunga o'xshagan narsalarda, generationlarda nomiga mana shu kelganlardan qanaqadir filtr ma'nosini bajarish uchun pulli qilganmiz, lekin o'sha gap kelgan pulni shu narsalarni, loyihalarni rivojlantirishga ishlatamiz. Yana o'ziga yarasha qo'shimcha mana intensiv, Infactor intensiv, xuddi ana My Life Planner'ni ertalabdan kechgacha qilganlarimiz bordi yoki Umid akamni tadbirlarini alohida 3-ta, 4-ta yoki 8-ta modulli narsalar bor. Unga ham keladi. Esingizda bo'lsa, My Life Planner'da men premyerlarni aytgan edim. Bu важно, не важно, срочно, не срочно deydigan tema bo'yicha, ketma-ketlik bo'yicha resurslarimizni A, B, C, D qilib prioritetlarni beryapmiz. Hozir men endi buni misolini keltirganim. Mana bu Infactor praktikum bugun 46-chi tadbir bo'ladigan bo'lsa, Husan aka, 2-chi tadbiringiz qachon executive va qisqacha bir shartini aytsangiz, ochiqmi, yopiqmi deyshti. Alloh nasib qilsa, birinchisini mana PP orollariga borib, kadr mikrofonni o'chirsangiz, kamerani o'chirsangiz, aytib beraman deydigan narsalar bo'ldi. Laz akam, Alisher akam, Umid akam 6 kun, 2 kun, 2 kundan hatto bizga navbat tegmadi. Treninglar qilib, biz endi Hasan akam bilan orqadan qarab, chapga o'nga chiroyli o'tsin kelganlar, bir maza qilib nima qilsin dedik. Mana bu yerda endi bu shu PP orollarida bordik, borganga yarasha bir ham dam olaylik, baribir shundoq ham har yil chet elga chiqamiz, ham bilim olaylik, biznesimiz nima qilsak 100 so'mlik biznes ko'proq insonga manfaat yetsib, kamida 200 so'm savdoga chiqsin deydigan savolni qo'ydik. Hozir birinchisi yaxshi bo'lganligi uchun birinchisida borgan 20 kishi, kamida 15-tasi, men Alloh nasib qilsa, tinchlik, xotirjamlik bo'lib tursa, ikkinchisiga ham mani yozib qo'yavering deyishdi. Ikkinchisini kecha o'sha mana Fozilxo'ra akam navralari, Iskandar ukamiz bilan o'tirib o'rganib chiqdik. Iyunlarda Maldiv orollariga to'y-to'yday bo'lsin deb bir maza qilib borib keladigan sostavni niyat qildik. 16-chi
iyundan 24 iyungacha 8 kecha reyslarini ham qulayligini koronavirus yetib bormasa xudo xolisi biz boramiz. Tinchlik xotirjamlik bo'lib tursa bismillah niyat qilamiz. O'shaning uchun kimga qiziq bo'lsa u yerda faqat filtrlar bor endi bexijolat haligi pulli filtr degandek biznes egasi bo'lish kerak. Oylik obroti hech bo'lmaganda 1 milliard so'mdan kam bo'lishi kerak emas kompaniyangizniki. Chunki borgan odam sal obroti kichkina odam bo'lsa, birinchidan og'rinmasin rasxodiga. Ikkinchidan savolli kalibri ham milliarddan tepa bo'lsin. Nima qilsam, mayli oyiga 1 milliard so'da qilib turgan bo'lsam, nima qilsam 2 milliard qilaman. Shuncha narsaga yetgan aqlim nahotki shunga kelganda o'xsadi bo'tam deydigan ko'p savolga hali bir xil aytdiki, samolyotda pulim chiqib ketdi dedi-da, borayotganda o'zida. Yoki mana bugun bolalarimiz rolik qilyotdi. Men 40 ming dollar sarflab ham buncha insonni yig'olmasdim. Men xursandman, Hasan aka, Husan aka deb nima qilishdi? O'shaning uchun kimga qiziq bo'lsa, shaxsan menga o'zingizlar alohida uchrashsangizlar, mana uje bir 10 kishi, 15 kishi uje farmerat qilib bo'ldik. Alloh nasib qilsa shu 1-2 haftadami yo martda oxirgacha guruhimizni farmerat qilsak, biletlarini mana nuanslari bor edi. Noyabrda biletini olibdik 400 dollarmi, qancha edi? Keyin 708 1600 dollarga chiqib ketdi. O'shaning uchun kecha PP orollarningini qarasam 399 dollar. Mejnarodni bilet yana 300 qancha dollar? Maldivmi? Maldivigacha. 800 dollarga ham bormayapti. Iskandar bo'ldi, aniq bo'lganlarning biletini ertadan indindan olishni boshlayveramiz. Yoki joylarni ham shunaqa qilamiz deb men ukamizga aytib qo'ydim. O'shaning uchun mabodo kimga qiziq bo'lsa o'tda birinchidan o'sha abarot, ikkinchidan qadriyatimiz, gapimizga tushish kerak. Shu inson bilan men safarga borarmidim, yo'qmi deydigan narsalar tushish kerak. Ozgina moddiy tomonlari bor, uni shaxsan uchrashganda xudo xolisi tushuntiramiz. Fikrlar haqida ma'lumot, yo'q, mavzular haqida ma'lumot deganda, endi executive'da bir hafta hech kim chalg'itmasligi bizlar uchun qadriyat bo'ldi deb aytishdi. Boyagi konsaltingdan ko'ra biz endi bepul bonusni zo'r pulga ololmaydigan gaplarni oldik. Emotsiya bo'ldi. Ham spikerlardan, ham biz bilan borgan insonlardan klubni kaliber bir-birimizdan ancha narsalar oldik degan bir fikrlar bo'lgani, aka maza qildik, baraka topdik, rahmat deyishganiga o'sha hali xursand bo'lasizki, bir yuzingiz yorug' bo'lib borgan insonlar xotirjam bo'ldi. Keyingisida boradiganlardan kecha apros qildik. Borganlarni golis nima dedi? O'sha qatnashganlar nimasi bo'yicha bu borganlardan nomeradini kim kimni borar deylar desa hammasi zo'r. Lekin bitta odam paftorni borishga imkon beramiz. Sizlarni maza qildim. Bitta odam tanlasanglar desak, Alisher Isayev yana bir marta xudo xolisa Maldiviga boradigan bo'ldik. Shortlistda hozir yana Hikmat Abdurahmonov yoki Akmal Payziyev yoki Ulug'bek Hojiahmedovlar turibdi. Endi mabodo oborsanglar maza qilib dam olib kelamiz desalar, yo Zafar akam, yo Murodxon akamga juring deb biz oboramiz gastivoydamiz. Vaqtlari bo'lib qolsa yo'q, Zafar akammi, yo'q, Murodxon akammi bittalarini taklif qilish niyatimiz bor. Ular bordim degani emas, va'da emas. Har doim ikkita odam va'da berib, uchinchi odam bersak bir hafta hali maza qilib qadrdon bo'lib bir kalibrlar nima bo'lsin degan fikrlarni bildirdi. Bo'ldi, o'shaning uchun qolgan nimalari kimga qiziq bo'lsa bizda hali yetdik, bitta proyekt bilan bittamiz shug'ullanamiz. Bemalol kimni shaxsan savol bo'lsa, Husan aka vaqtingiz bo'lsa, desanglar alohida keyin yuzma-yuz gaplashamiz. Unda so'zni Hasan akamga beramiz, kelgan joydan davom ettiraveringlar. Hozir kofe break ko'zda ham dополнительный master-class bo'lib ketdi. Bu yoq yonoqmi yigitlar? Men bu yo'q, menma ekraningiz ko'rinmayapti. Xo'p. Savollar ko'p. Men slaydlarimga yetmadik. Auditdan boshlaymizmi? Men slayddan boshlaymizmi? Yo har birta brendni tahlilini o'ziga o'tamiz. Bu boyaga aytgandek intensiv modul faqat brendni tahlili bilan nima qilamiz? Yo'q, xolisinglar buni 3-chi qismda tahlilga o'tamiz. Chunki 2-chi qism mana hozir endi 9:30 bo'ldi. Odatda mayli aka zo'ri, lekin parrom uyga borishim kerakda deydiganlar uchun 10:30 gacha bir imkon beramiz. Keyin 10:30dan keyin 5-10 minut bo'lsa ham hali ketadiganlar, hali ajidani bo'ladi-yu, men ketmoqchi edim. Bir xil payt esida bo'lsa Xondamir akam tadbirlarida boshqada 7-dan 10 gacha desek, bir xillarniki, yo 4-dan 7 gacha dirdik. Bir xillarniki 4-dan 6 gacha ham chidamasdi bolalarimiz, o'zimiz shogirdlar. Xondamir akamniki 7-da desa, bolani bog'chadan olinglar, men 11 gacha kutmanglar deb 11 gacha ham bo'lgan tadbirlar bo'lgandi. Endi xodimlarimizni vaqtiga hurmat bo'lish nuqtai nazaridan korporativ treninglar o'tkazardik. Bir oyda bir marta yoki ikki marta kamda Alisher Isayevlar, Xondamir akalar, Lazza akalar, boshqa boshqalardan chaqirishdan bundan 3-4 yil oldin boshlagandik.
Shuning uchun demoqchimanki, 11 bo'lsa ham, adamni ham xotirjam qildim, oyimni ham xotirjam qildim, erimni ham, bolalarimni ham xotirjam qildim, qolaman degan paytlar bo'lgan. O'shaning uchun 10:30 dan keyin bo'ldi, Alloh nasib qilguncha. Hasan aka ham charchab qolmasalar, o'tiraveramiz. Ilhom kelganda so'rab olinglar desanglar, harakat qilamiz, balki ularni tahlil qilamiz. Endi tahlildan tashqari agar bir soat men bu slaydlarga o'tamiz desanglar, Otabek meni o'zim slaydimga o'tib turar ekansizlar, bu mavzularni yoritib turaveramiz. Chunki qaysi narsani ko'rmaylu, shu to'rtta ustuni yo oyog'i bor degandek, nima deganda, birinchisi mana hozir 2-3 ta zo'r-zo'r fikrlar, zo'r-zo'r gaplar bo'ldi, baribir shular bilan bog'lab aytamiz. O'qigan brendni qaraganda, hattoki Dekisda, hattoki infakt xatosi bor, anaqasi asechkasi bor, slabi tarafi bor. Anaqa brendingizni prochni bo'lmasligi nima yozsangiz, o'sha o'qiladigan brend juda prochni hisoblanadi bu rakursdan. Mana bitta qon topshirsam, saxirga, pochkaga, onkologiyaga, boshqaga analiz qillaring deb addelni pulni to'lasangiz, 5 ta analiz qiladi-yu. Tahlil deganda har xil qarasini tahlil qilamiz. Masalan, mana bu enter deb eshitasiz, enter deb yoziladi. N factor kimdir N faster deb yozadi, kimdir N factor deb yozadi. Uje xatoda. Uje xato. Yoki ikkita saytni zashita qilishingiz kerak, boshqa qilishingiz kerak. Oddiy grubi nimalar? Dexda ham xuddi shunaqa. Kimdir Dexis deb poyzg beradi, kimdir Dexis deb poyz beradi. CC dollarda kelsinmi oxiri, o'zbekcha simi oxiri deydi. KC dollarda kelsa, Dash Dexis prochin deganimizda shu joyiga kelganda anaqasi bor, yamasi bor. Endi demoqchimanki, brendingiz videoli mana Kanstik deb yozsangiz ham, o'qisangiz ham KC da Kanstigmi, ki Kanstigmi, kanslermi? O'shanga o'xshaydi. Videoli har xil rakursdan analiz qilganda mana hozir Mondo dedilar. Mondoni adashib yozish ilojisi yo'q-da. Mondo eshitasiz, Mondo yozasiz. Slaydni sli dedi bo'xshadi, olmaqsa almaq deb o'xshadi. Boyagi elementarni mana shu narsada bitta analiz qilasiz. Keyin saytlarda poyzg berasiz, bu narsa bormi yo'qmi? N faktor tug'ilishidan oldin X faktor X edi. X faktor. Faktor uspexi, faktor kraxa ruschadan boshlangandi. Keyin faktor X deb so'zining nomini qilamiz deb ukrainskimi qanaqadir bir shovla chiqib kelardi. Keyin o'zbekski segmentga o'tishimiz hisobidan faktor uspexi va faktor kraxadagi X muvaffaqiyat va mag'lubiyat omillaridagi mega almashtirdik. Muvaffaqiyat va mag'lubiyatda ham bor, hayot balandpastligidan bor, ketdi. Hattoki televideniye pretenziya qildiki, faktor degan so'zni qo'yadimi deganda, palonchi shou deb qo'yib olsalar, faktor o'tqisa bo'ladi deydi. Ozod shou, palonchi shou, piston shou deganda, N faktorni bu rakursidan ham, poyz berganda ham, qani nimalar chiqib keladi degan narsalarni poyz berasiz-da. O'shaning uchun har xil narsaga diagnoz topshirasiz boshda qo'yotganda. Vasprietiyada, emotsiyada, rangda, shriftda. Shohruq aka shu yerdami yo'qmi? Shunday bu yoqqa keling iltimos. Boyin siz rasa ko'p odam so'radi, men coffee break'ni topa olmadim. Bularni mazgilarni qotiraverib, o'zim zo'r tezini qo'ya olaman, lekin siz ijro qilib bering dedim. Chunki emotsional svyaz bo'lmasin deyman-da. Bular mana N faktori bugun N faktor bo'lishiga bular kompliment sifatida hissalarni qo'shganlar. 2 hafta faqat N faktor 1000 xil variantini berganlar. Yoki mana kechali jiyanchiz bergan logoni 2 hafta bu bilan ishladik. Keyin nimalarni kalbasa nima edi? Zamon zaminlarni bular bilan ishladik. Logo yo yana boshqa-boshqalar ishladi. Texnicheski, короче, Hasan akam gap yo'q deb boradigan bir narsa qilib bering desanglar, bilar Hasan akam pochirkini. Boshim og'ritdi, nima qilaman aka, o'zingizkiga o'xshagan cho'tki narsa qilib bersinlar. Yoki Hasan akam 10dan 10 deydigan narsa qilib beringchi, chunki men bularnikini ko'rdim, yo aybsanda, yo ayb Shohruxda dedim. Katalikda. Yo bular vishurim bo'yicha qilganlar, bu pastga tortgan. Yo bular aynigan dedim-da. Chunki bunday qaraganda, shunday qilib beringki, Hasan akam ko'rsataman desangiz, ha, bilaman, joydan oldingiz kerak-da. O'shaning uchun Xudo xohlasa, biz endi hali yaxshiga qilsang yaxshilik, ham aytadi, ham qaytadi. Kimgadir qilsang yaxshi, na aytadi, na qaytadi deb Muzaffar aka rahmatli palata raisi ustozimiz aytardi. Biz kimdan yaxshilik ko'rgan bo'lsak, Xudo xolasa yaxshiliklaringizga qaytarish nasib qilsin. Fe'l keng, ajrini bersin.
Bugün siz menga mehr berdiniz, zaman kelib men 100 barar qilib qaytaraydiganman. Bugun bularga hozir 10 millionlik Torguzda ham, Oluxda ham reklama bersam naqa effekt bo'lmasdi. Hammani bo'lib ochgandan keyin shunda pishirib berdik, faqat adresi qatta. Men hali havaskor oshpazman, bular tirichilik shundan dedi. Ikkalamiz birimizni tandenimizni tushungan Hasan akam bergan analizni Hasan akam bilmagan qirralarini bular aytib beradi keyin. Yashil rangli legendasi bunaqa, ko'k rangli legendasi bunaqa, qizil rang bunaqa simvol beradi, fiolet rang bunaqa beradi. Balkim alohida iltimos qilamiz kelajakda yo generationga yoki yana webinar formatda bularni o'zini rakursidan yuzlab, minglab insonlar bilan ishlayapsiz. Mayli, hamma bilan nasib qilmaydi. Xato Hasan akam tavsiya qilgan odam bir narsani audit qilayotganda yoki boyiga men havaskor oshpazman, bular professional oshpaz. Nimaga nima qiladi? Tan olgan kompaniyalar bu odamni nimasi nima fikrini aytganda, bular qaysi rakursdan shu mavzuni yoritadi deganda, uje bular rangi. Bizlar bilan sport qilardilar-da, Hasan aka yaxshi, men bu rangingiz mana bunaqaroq derdilar. Hattoki rang xarizmaga ta'sir qiladi, kompaniyani vasprayatisiga ta'sir qiladi. Qaysi rangda qanaqa xarizma bor yoki mana Mondoni men bitta deyishdim, bomba dedim. Nagaki zuvchanini o'zi zo'r, unga adashish qilish yo'q. Любой unga nagruzkani bersangiz, 1 so'mlik pul tiksangiz 10 so'mlik effekt olasiz. Bir xil brendlarda logolarda yo'qmi 100 so'mlik pul tiksangiz ham 10 so'mlik addachi torta olmaydi, orqaga tortadi. Mana mana shuncha aytaman, o'ki bitta perezagruzka qiling deyman. Mehnat uchun oladi, mayli boring deyman. Menga aytsanglar, mana shu yerdan keyin hamma kelsa, aniq aytaman, okalar uzr, kam o'z batareya kam deyman deb qochaman. Mana shu yerda so'rab olganingiz, bugun bu temaga qaytmaslik uchun qilganman. Menga so'ramoqchi bo'lgan narsa, pokrayni meri 70%, 80% pochirkimiz bir hafta mazgillarni qotirganman o'zimnikida. Zamonda yana boshqalarda nimalarda, короче, men genius dahshat maza qildim. Bomba qildilar. Jiyan chizgan genius bilan hozirgi genius farqi yer bilan osmon. U zo'rda mana bunda ko'rganda stili Apple deymiz-da. Mana real, mana genius ali aynanay ko'rsatuv bor-ku. Bu narsadan konfetka qilib berishadi. Do i posli. Mana haqiqiy aynanay ko'rsatuvini bombasini ko'raman. Endi nima edi geniusdagi do'stimiz Maqsudjon? Millar tiksizdan farqi. Oldin millar tikilgan ish eng yomon anaqa shuncha narsaga ketgan pulni orqaga tortibotgan sani anaqang do'sting emas, nabir dushmaning bo'yapti. Logotipi indirdim. Jiyan qilgan logoda o'zbeklar shu logoga beparvo. Endi hozir coffee breakda ancha-muncha odamlarni ko'rib xursand bo'lamizki 50%, 60% shu oltidan tepa dedimmi yaxshi degani. Qolgani uje emotsiya bilan. Hasan akamni 100% gapi to'g'ri emas. Menga to'g'ri kelgan gap sizga to'g'ri kelmaydi. Men hamma legendani bilmasligim mumkin. Orqadagi siz zakladat qilgan smyslni bilmasligim mumkin. Lekin bittada ko'rib kim qilgan, qanaqa narsa argument qilgan, qanaqa basal qilgan, oka bomba zo'r ekan desa, bergan pulingizga rozi bo'lasizlar kim qildirib bergan bo'lsa endi. O'sha zo'rda. Men bu odam gapi yo'q, zo'r dedi desa, uje bilasizki, meni qilingan ishlarim men bu odamni tekshirtirib olgan, hali go standartdan o'tgan dedi-yu. Neutral nimadan? O'shanaqa holatda yondashasizlar, o'shaning uchun telefonlaringiz yoki saytlaringiz yo nimalaringiz bo'lsa, yozib qo'yasiz. A? Ha, bitta so'z beringlar, bitta ham qisqacha bo'lsa ham aytadigan gapingiz bo'lsa gapirib oling. Nima desam bo'ladi? Endi logotipni yaratgandan oldin hamma bitta narsani bilish kerak. Ko'pchilik keladi, ko'pchilik keladi-da aytadi, menga chiroyli logotip qilib bering deyishadi. Endi to'g'risi nima deydi, o'zi xohlagan narsani bilmaydi-da. O'shaning uchun yaxshi logotip tagida подробный бриф yotadi, опросник. Uni savol-javob qilib, qanchalik ko'p savolga javob bo'lsa, shunchalik yaxshi deb o'ylayman. Chunki dizayner o'shandan nima deydi, kelib chiqqan holda o'ylab, kimga nima kerak, buni tagida nima yotibdi, bu brend tagida, bu logotip tagida o'zi uchun tushunib oladi. Ana keyin o'zini zakashki bo'lgan nimasini, o'ylagan narsasini ro'yobga chiqarib bera oladi. Shu asosiy narsa brief. O'zingizlar nima deydi? Savollarga mana shu berilgan bizda brief bo'ladi, o'shani to'liq javob подробный javob bersanglar, o'sha menimcha yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. O'zingizlarga ham, logotipingizga ham kelajakdagi
brendiligi ham yaxshi bo'ladi. Shu. Shohruxga rahmat sizga. Men o'ylaymanki, alohida yo webinar, yo generation, yo praktikum nuqtai nazaridan men hozir zoom out qilib ozroq elementlarni o'tgan bo'lsam, ko'p insonlar bilan ishlash tajribasi nuqtai nazaridan balkim bir xudo xolisa alohida mavzuga sizga taklif qilamiz. Rahmat. Endi men bu yerda aytgan nimalarim bor. Menimcha o'sha boyagi nimalarga o'tiringlar-da, slaytlarga. Men bu yerda o'zimni Chornovoyimdan tezislarimni qarab olaveraman, shunda bu nima shart emas. Yo'q, Otabek, hozir men bu dizaynlarni aytaman. Mana men bu yerdagi narsalar turibdi-yu, bu yoqqa olinglar. Chunki tahlil qilib, men o'zimni mavzularimni bitta-bitta qilganda, men bu yerda menda Chornovoy bor. Mana mana shu narsa bu yoqqa ham qo'yasiz. Ha, logolarni bu yoqqa qo'yasiz, men tahlillar qilaman. Qaysinga? Bu zo'r. Shohruh, сразу bitta deytdim. Svet zo'r, stil zo'r, unikalni zo'r, o'zbekcha imzoga o'xshagan trendlar ishlatilgan. Bittada jiz etadigan emotsionalizatsiyasi, buni ustiga nagruzka bersa o'zi boy aytdim, rang ham nimadir emotsiyani qitiqlayapti-da, takrorlanmagan yoki haddini vektorga qo'yilganda ham i boyga o'zbekchadagi nima? Ikkinchi masala o'sha labbay marketdagi o'sha bu fundamenti ustiga ketaveradi. Labbay market deganda mini marketmi, supermarketmi yoki offline platformami, online platformami darish ketaveradi. Ha, zontik sifatda bomba. Chunki bundan keyingi anotagi brendni ko'raman, perezagruzka talabdi. Kimki bo'lsa ham xafa bo'lmaysizlar, men dilingizni og'ritish niyatida emasman-ku. Lekin anaqa qilsa, qilayotgan ishlarga chiroyli mehr berilsa, xudo xohlasa ajab emas. Mana impulsga kelgandan keyin turtki bo'lgan. Hasan aka bilan Husan akamlar chepamamasangizdan ofis marketga o'tishlariga nima bo'lgandek, mana shu tema ham bunda shunga bir fursat bo'lganda, bir fokus bo'lganda shunga fokus qaratishimga ta'sir qilgan deyiladi. Xo'p. Men 11 ta pini har doim yetardim. Hammasi ana bu xo'p, bo'ldimi? Chiqdim. Men bitta o'zgartira olaman. Xo'p, men hozir Luboy temani aytganga. Men bu yerda svet zo'r, lekin niyasini. Men bilmayman, nima xohlayapman. Dizayn, stil, rang, kontrast bor, undan boshqa nima yo'q. Unga ko'proq usila berishimiz kerak-da, nimagadir nima qilish uchun. Bitta ko'rganda, a, bu mini marketmi yo supermarketmi boshqami desa zo'r. Lekin bundoq qaraganda darsh ikkinchisi favorit. Okay. Favorit yaxshiroq, bu uje anu Adidas dagi element. Aslida men favorit. Mana EPA so'z yondagi element. Bu elementdi. Adidas dagi, Nike dagi element bu. O'shaning uchun men bittada hozir bir narsa bo'lsam, favorit okay, darsh. Yomon emas, uje 2 ta 3 ta versiyasi bo'lsa, keyman uje ko'raman. Men bu yerda a? Yo'q, mana mamus oqda qora zo'r, qorada oq napirgat qiladi, bu yerda peribor ketgan. O'shancha agar u bilan buni ichidan bittasidan uje tanlash kelsa, har doim brendbook nuqtai nazaridan oqda mamnaqa ishlatsangiz effekt yaxshiroq bo'ladi. Vaholanki joyini o'zgartirsa, kontrast bo'lsa qanaqa bo'ladi desa, bunda men o'zi har doim bolalarga aytaman. Rahmatjonni ham shuning uchun urishdim. Nima uchun shu so'z osimga keldi? Qaysi beparosat qora, ko'k, to'mni fonda oq shrif bilan yozadi? Odamni qiynab nima qilasan? Uni hurmat qilgin deyman-da. Qorada oq kontrast qiynaydi. Ba'zida tekstlarda ayniqsa. To'mni ko'kda oq shrif qilishadi, boshqa qilishadi. Hammasini katta shrif qiladiganlarni yomon ko'raman. Mana elementarni bo'tdi ham. Mayli otda boshqa, mana men bu kafolat sotilmaydi deganlarni ham katta shrif yozib yuborishadi bir xillar. Yoki mana men bu transformerimi, hammasi katta. Deyman, nima qilasizlar deyman. Bujur ham. Ha, men bu tepasida ham, mana bu shrifda ham juda rejushi, yomon emas. Endi bu chist individual. Mana menda yuz tuzilishim boshqacha, bu boshqa. Bu unikalni, bu sportga emas. Men psixologik nimagadir anu labbayda emotsionalni nima bittada istarali insonni ko'rsangiz maza qilasiz-ku. Istarali bittada mana shu tortishi sizlarga nima bo'ladi? Mana men bunda shrif zo'r,
Endi sveshe pishki torti zo'r, mana pastdagi nima? Plyushka deyapti. Mana bu U bilan she ulangan sal konflikt davat qilyapti. Okay, plyushka.uz qanaqa yoziladi degan sразу keyingi savolni beraman-da. Lotinchada bo'lganda plyushka. Chunki u shunaqa bo'lish kerakki, bizda hali to'rt tanlaganda ertaga plyushka.uz P L U U S S SX ketdi. Bu ham shunaqa tanlaylarki, saytingizni qidirayotganda epa.uz bo'lsin. Tamom, adashish mumkin emas. Ito epada ham adashishadi. Era deb o'qiyman men ko'pincha. Vico da esiladami bir paytlar bir narsa bo'lardi. A? Bu kodni o'qilardi, boshqa o'qilardi. Bir xil ruscha shriftli o'shanchu shunchalik hali 2 ta 3 ta diagnozdan qilay, mana era u era deb o'qiganman shu paytgacha. Tegida men bo'lgan uchun epa.uz turgan uchun a epa ekan deyman. Mana pastdagi p yaxshiroq professionalroq bu evolyutsiya qilsa, kaizen qilsa sekin hali yaxshiroq bo'lsa bo'ladi. Yomon emas, hoja ham yaxshi ko'raman. Brend zo'ri. No Hasanaga joni sog'sin, nima qilgan bo'lardingiz desa, bundan mamnunanda qilsangiz, keyingi prime hali iPhone 2 dan iPhone 3 ga yoki 4 ga yoki 5 ga o'tganda dizayn upgrade bo'ladi-yu. No evolyutsiya qilsa zo'r bo'ladi. Mana men bu yerda plyushka yomon emas. Men yaxshi yomon demayman. Yilingizda men anoni savolni beraman deb sразу. Shaxmatda 3-chi xotdan keyin nima bo'ladi deyman. 4-chi xotda qatta poworot bor deyman. Buni bu yerda qildingiz, bu yaxshi. Saytda qanaqa bo'ladi? Plyushka.uz desam konflikt avat chiqmaydimi? Eshitganda plyushka deganda igrushka element kelyapti. Sveje vypichka torti bo'lguncha okey deyman-da. Tort boshqa deganda plyushka aniqa igrushkaga o'xshagan yumshoqroq detski bir narsaga ketyapti. Bu menga shuni xohlaymanmi? Menda emotsional svyaz deganda o'shunaqa eshitishni xohlaymanmi yo og'zidan so'lagi oqadigan alternativ nom bormi degan narsani qidiramadi. Konechnim to'g'ri hozir qiyotgan narsam sizni xayolingizda nima keltirishini xohlashim kerak. O'shaning uchun boyiga aytgandek eshak bo'lsa nima qilardim degan elementdan orqadan boshlayman. Mani ko'rganda chotki boyiga labbayga o'xshagan narsaga mamnun narsa bo'lishini xohlayman deganini tushungandan keyin labbay market okey darshi yana 3 ta 4 ta 5 ta savollarni bergandan keyin labbaydagi nima zo'r fundament zo'r plyushka.uz yomon emas ni v koyim sizga nima qilmayman yedingizmi keyingi nimalarda yangi brendlar qilasizlar upgrade qilasizlar yangi produkt qilasizlar qaysi rakursdan nima ishlaring bilan hasan aka yondashdik mana men bu yerda enter computers enter kodda computers kodda enter patentavat qila olamanmi yo'qmi degan savolni beraman men. Chunslam? Enter adilnade. Patentavat qilsam ruxsat beradimi yo'qmi? Enter Korzinka Office Market boshqaga o'xshagan anaqami? Mondoni ma'nosi yo'q-da. Uslovniga men pokrayim bilmayman. Kimdir mer dedi, boshqa dedi. Men bilmayman, lekin men eshitganda bilmagan odam O'zbekistondagi 90% odam mondo ma'nosi mer yo bu narsa deganini bilmaydi. Mermida mondoni ma'nosi? Ha, ko'rdinglar, dahshat. Ham italyanski elementlar ketyapti, ham dunyo ketyapti. Mana zo'r mondoni men endi hozir balkim chiqib qolar endi yuborgan bo'lsanglar. Men bu vabshe. Xafa bo'lmanglar, Abror akamigidan ham battar deyman. 2 Shohruh akamga surochni reanimatsiyaga bu. Ha, bu juda prosta men aytaman. Xafa bo'lmanglar, domofon zo'r. Boyiga jiyan chizgan brend bo'lib qolganda men agar yigitlar nimani jiyan chizgan brend Husan aka siz bilasizmi guruhda turibdi. Tasha beringlar eski versiya bilan yangi versiyani nimaga olib kelganimizni evolyutsiyasini ham. Bu realni zo'r narsa-da aslida domofon. Buni ko'rganda zo'r narsa ko'zim oldiga kelmayapti. Men domofondan nima xohlayman? Nima mana mana bu narsa domofonni o'zi maqsad no ko'rganda ko'chaga chiqmay hovlimdan. Okay, shunga moslab dizaynlar, shunga moslab ranglar odamga udobstvo deydi domofon. Va bezapasnost domofon. Bezapasnost udobstvoga qaysi ranglar sachitat qiladi, shohroq aka? Ko'k rang. Уже bitta сразу rang bula bilanlar har bir rangda xarizma bo'ladi yo ma'no bo'ladi yo bezapasnost bo'ladi, mana bu narsa, mana bu narsani atrofiga qilib, сразу avtomatdan rangni tanlaysizlar. Keyin bezapasnost stiliga bu yumshoqroq bezapasnost emas-da bu. Komfort, shrift, komfort bilan yumshoqlikni konflikt avat qiladi.
Doğru mu? Şahra ki. Kurvasın, legendas kattı. Çukurrağı başlanış kere. Man bu bez apasınızda rengini koruşum kere. Bez apasınızda abrarken de kırılış kere. Üstüme üstü çüş kere. Biz hani tuğuluş bazıla kılıyoruz. Bir taşı yerli ödesek zor aşkı veredi. Ben ondan kore energiyem başka narsayı sarflaganım yakışı. O zaman biznesim gibi başkayım. Göşen için bu narsanı kuvvetken adamla iyi değilsin. Ben ne kılardım? Ben bunu bapta optaşardım. Başka şey efekt çıkadı. Şahra ki. Bu ikinci planga tıkıp koygandı. Aslında birinci plan ben bu. Bunu aldı da kim bu ce apisatilin slovu ben böyle kiçkine infaktörü koşuyken ya ben bunu koşuyken. Böyle parti transformeri. Yine en kötü grubu katı obza da uzmuşça Farg'ona ge barin, Andijon ge barin, Navoiy ge barin, Samarqand, Urgut ge barin, prodayotsi deb yozadi. Xuddi haq hurmat o'shancha. Chunki sizlar nimani bersanglar o'shanga baho beraman-da.